Vitaminlar organizmda qanday ishlaydi? A, S, E, D, B, K. Yo'q, bu tartibsiz yozilgan oddiy harflar emas. Bular vitaminlar va xuddi harflar so'zlarni tuzgani kabi, ular tananing ishlashini ta'minlaydigan asosiy qurilish bloklari hisoblanadi. Vitaminlar organizm to'g'ri ishlashi uchun kichik miqdorda iste'mol qilishimiz kerak bo'lgan organik birikmalardir. Ular tananing quruvchilari, himoyachilari va ta'mirlovchilar bo'lib xizmat qiladi. Ular mushak va suyaklarni hosil qilishga, oziq moddadan foydalanishga, energiya olish va undan foydalanishga, jarohatlarni tuzatishga yordam beradi. Agar vitaminlarning qanchalik muhim ekaniga ishonchingiz komil bo'lmasa, qadimgi dengizchilarning ahvolini eslang. Ular vitaminlarga boy yangi meva va sabzavotlarga ega bo'lmagan. Natijada ularda singi kasalligi paydo bo'lgan. Ammo C vitamini meva va sabzavotlarda ko'p bo'lib, bu kasallik uchun oddiy davo hisoblangan. Bakteriyalar, zamburug'lar va o'simliklar vitaminlarni o'zlari ishlab chiqaradi, ammo inson tanasi buni qila olmaydi. Shuning uchun biz vitaminlarni boshqa manbalardan oziq-ovqat orqali olishimiz kerak. Demak, savol tug'iladi: vitaminlar tashqi muhitdan tanaga qanday kiradi? Bu ularning qanday shaklda bo'lishiga bog'liq. Vitaminlar ikki turga bo'linadi: yog'da eruvchan va suvda eruvchan vitaminlar. Ularning farqi organizm vitaminlar qanday tashishi, saqlash va ortiqchasidan qanday qutulishini belgilaydi. Suvda eruvchi vitaminlar C vitamini va B kompleks vitaminlar bo'lib, B kompleksi 8 xil turdan iborat va har biri o'ziga xos vazifani bajaradi. Bu vitaminlar meva, sabzavot va don mahsulotlarining suvli qismida erigan bo'ladi. Shuning uchun ularning organizm bo'ylab harakati nisbatan oson. Organizmga kirgach, oziq-ovqat hazm qilinadi va undagi vitaminlar to'g'ridan-to'g'ri qonga so'riladi. Qon plazmasi suv osasida bo'lgani uchun C va B vitaminlar organizm bo'ylab erkin harakatlana oladi. Yog'da eruvchi vitaminlar esa yog'da eriydi va sut mahsulotlari, saryog' va o'simlik yog'larida uchraydi. Ularning qonga kirish jarayoni biroz murakkabroq. Bu vitaminlar oshqozon va ichakda o'tadi. Bu yerda jigar ishlab chiqaradigan safro deb ataladigan kislotali modda yog'ni parchalab, ichak devori orqali so'rilishga tayyorlaydi. Yog'da eruvchi vitaminlar qondagi suvli muhitdan foydalana olmaydi. Shuning uchun ularni tashish uchun maxsus oqsillar kerak bo'ladi. Bu oqsillar vitaminlarga kuryol kabi yopishib olib, ularni qonga va butun tanaga tashiydi. Demak, vitaminlarning suvda yoki yog'da eruvchanligi ularning qonga qanday kirishini, tanada qanday saqlanishini yoki chiqarib yuborishini belgilaydi. Suvda eruvchan vitaminlar qonda oson aylangani uchun ularning ko'pi buyraklar orqali chiqarib yuboradi. Shuning uchun suvda eruvchan vitaminlar har kuni oziq-ovqat orqali qayta qabul qilish kerak. Ammo yog'da eruvchi vitaminlar tanada uzoqroq saqlanadi, chunki ular jigar va yog' hujayralarida to'planishi mumkin. Organizm bu joylarni ombor sifatida ishlatadi va kerak bo'lganda vitaminlarni chiqaradi. Shuning uchun bunday vitaminlarni ortiqcha miqdorda iste'mol qilish tavsiya etilmaydi, chunki organizmda ular yetarli miqdorda bo'lishi mumkin. Vitaminlarning organizmga kirib saqlangach, ular o'z vazifalarini bajarishga kirishadi. Masalan, B kompleks vitaminlari ko'pincha kofermentlar hosil qiladi. Ularning vazifasi fermentlarga oziq-ovqatdan energiya ijod qilishga yordam berishdir. Ba'zi B vitaminlari esa organizmga bu energiyadan foydalanishga yordam beradi. C vitamini organizmga infeksiyalarga qarshi kurashish va kollagen hosil qilish imkonini beradi. Kollagen suyaklar va tishlarni hosil qiladigan hamda jarohatlarni davolaydigan to'qima turidir. A vitamini oq qon hujayralarini hosil qilishga yordam beradi. Bu esa organizmning himoyasida muhim. U suyaklarning shakllanishiga yordam beradi va ko'z hujayralarini sog'lom saqlab, ko'rishni yaxshilaydi. D vitamini suyaklarning hosil qilish uchun kalsiy va fosforning yig'ilishiga yordam beradi. E vitamini esa antioksidant bo'lib ishlaydi va hujayralarga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan moddalarni yo'q qiladi. K vitamini orqali biz qonning ivish qobiliyatiga ega bo'lamiz, chunki u bu vazifani bajaradigan oqsillarni hosil qilishga yordam beradi. Bu vitaminlarning yetishmasligi bo'lsa, insonlarda turli muammolar yuzaga keladi. Masalan, charchoq, asab tizimining shikastlanishi, yurak kasalliklari yoki raxit va skorbut kabi kasalliklar. Boshqa tomondan qaraydigan bo'lsak, har qanday vitaminni ortiqcha qabul qilish organizmdagi zaharlanishga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham ko'p miqdorda qo'shimchalar ichish foydali degan fikr noto'g'ri.